بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suhbatimizni ana bir 2 juma burun bir birodarimiz savol bergan edi. Shunga bir javob berishi bilan boshlaymiz inshaalloh. Savolning mazmuni shunaqaki, domla, mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan shunday bir hadis ketdi. Sizlardan bir kishi meni otasidan ham, bolasidan ham, hamma insonlardan ko'proq yaxshi ko'rmagunicha iymonli bo'la olmaydi, komil. Shu hadisda men tushunishimcha otamdan ko'proq yaxshi ko'rishim kerak ekan. Endi men nima uchun otamni yaxshi ko'raman deb o'zimdan so'rasam, otam meni vujudimning sababi ekan. Meni boqib katta qilgan ekan. Onamni yaxshi ko'rishligimning sababi menga mehr ko'rsatgan ekan. Shuning uchun yaxshi ko'raman ekan. Endi payg'ambar alayhisolamni nima uchun yaxshi ko'rishim kerak desam, bizga har qancha bir savob ishlarni payg'ambarimiz ko'p qilgan bo'lsa, axir o'zi uchun qilgan u. Qiyomatda Alloh taoloning huzurida har bitta odam yakka turib javob berar ekan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zini o'ylab qilganlar-u degan bir savol berilibdi. Albatta bu savol bir narsani bilishlik uchun berilgan savol. Shunday deb gumon qilamiz. Biz yaxshi ko'rgan ota-onalarimiz bizni 50 yil, 60 yil yashaydigan mana shu jasadlarimizni tarbiyasini, parvarishini qilishgan. Vujudimizning sababi otamiz, tirikligimizning sababi otamiz, bizni qo'l-putimizni sog' qilib tarbiyalagan onalarimiz, bular mana shu dunyoda yashaydigan jasadimizni parvarishini qilishgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam abadiy o'lmasdan yashaydigan ruhlarimizni tarbiyasini qilib ketganlar. Alloh meni gunohimni kechir deb ketadi, farzandlarni o'ylamaydi. Shunday emasmi? Qiyomat kunida har bitta inson o'zini jonini ehtiyot qilib, yawma yafirrul mar'u min akhihi va ummihi va abi va sohibatihi va bani. Mana Alloh taolo aytib qo'yapti, qiyomat shunday kunki, bu kunda kishi o'zini aka-ukasidan, ota-onasidan, xotin bola-chaqasidan voz kechadigan kun. Ana shu sizni yaxshi ko'rgan otangiz, sizni uxlamasdan, sizni uxlatib, yemasdan yedirgan onangiz qiyomat kunida o'zini jonini o'ylab sizdan qochadi. U kunda inson o'zini jahannamdan qutqarib qolishlik uchun butun urug' vujudini, hatto farzandlarini ham jahannamga uloqtirilib, faqat o'zi omon qolishi haqida g'am qiladi. Ana shu kunda bizni jonimizga kim oro keladi? Kim bizni mushkulimizni yengil qiladi? Kim bizni gunohlarimizni so'rab Alloh taolodan shafaat kezini so'raydi? Albatta bu savol bilmaganlikdan, ilmsizlikdan berilgan. Va to'g'ri gumon qilamizki, bilib olishlik uchun berilgan. Nima uchun degan savolga mana shu javob bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam vafot qilganlarida ham ummatlari haqida ham qilganlar. Birodarlar, biz nimani o'rganayotganligimizni, qanday bir ilmga ega bo'layotganligimizni bir anglaylik. Bir yarim soat keyin, yarim soat o'tirib eshitib, mizg'ib mudrab chiqib ketmaylik. Siz bilan bizning iymonimiz iymon bo'lishligi uchun, komil bo'lishligi uchun Allohning kitobini o'rganishimiz, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sunnatini o'rganishimiz kerak bo'ladi. Din nima deb Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan so'rashganlarida, din nasihat deb javob berganlar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Allohga, kitobiga va payg'ambariga nasihat qilish degani u kishining tarixini o'rganib, u kishining sunnatlariga ergashishlik. Shunda biz dinni qoyim qilgan bo'lamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning farzandlari. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hamma farzandlari Ibrohimdan tashqari Hadija onamizdan ko'rganlar. Katta farzandlarning ismi Qosim. Nabiy sollallohu alayhi vasallam farzandlarining orasida eng kattasi mana shu o'g'li edi. Uni ba'zi rivoyatlarda yoshligida vafot etgan degan rivoyatlar ham bor va ba'zi rivoyatlarda ana shu ot minishlik bir 7-8 yasharigacha yashagan degan rivoyatlar ham bor. Keyingi farzandi Abdulloh. Uning laqabi Toyib va Tohir. Mana shu o'rinda ba'zi kishilar adashib Abdulloh Toyib boshqa, Tohir boshqa deb turib adashmovchiliklar bo'lgan. Ana shu Toyib ham, Tohir ham birinchi aytilgan ismi Abdulloh. Bu ikkisi laqab edi. Bu farzandlari ikkalasi ham yoshligida payg'ambarimizga vahiy kelgunga qadar vafot etib ketganlar.
Uchinchi o'g'li Ibrohim bu hijratdan keyingi davrda Misr podshosi Muqovqis payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Moriya qibtiyani hadiya qilib berganida, mana shu Moriya onamizdan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Ibrohimni ko'rgan, u ham yoshligida vafot etib ketgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, o'g'li Ibrohim shu sut emayotgan davrda vafot qiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, uni sut emizish muddatini to'ldirish uchun jannatda enagasi bo'ladi dedilar. Ya'ni Ibrohimning sut emishlik muddati jannatda nihoyasiga yetkaziladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qizlari Ruqoyya, Zaynab, Ummu Gulsum va Fatima. Qizlarining to'rtalasi ham ulg'ayishgan, risolatgacha yetib borgan va barchalari musulmon bo'lganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadija onamizga uylangandan keyin Hadija onamizni pulida tijorat qildilar. Makkadan tashqariga chiqishlikka hojat bo'lmadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadija onamiz bilan vahiygacha bo'lgan umri 15 yil bo'ldi. Ana shu 15 yil ichida qanday ishlar sodir bo'ldi? Shulardan ko'zga ko'ringani, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ka'ba ta'mirida qatnashdilar. Payg'ambarimiz 35 yoshga kirganlarida Ka'bani Quraysh ta'mir qildi. Bu remont qilishligini sababi ikki xil rivoyatda keladi. Bir rivoyatda Makkaga qattiq sel yog'ib, ana shu sel oqibatida Ka'bani devorlari yorilib, yiqilishlikka yaqin bo'ldi. Shunda Quraysh uni ta'mir qilishlikka kelishdi. Va ikkinchi rivoyatda bir ayol Ka'bani oldida atirni isiriqqa o'xshatib tutaman deb borganida bir o'tidan tutashdi, po'st Ka'ba yonib ketdi. Qaysinisi sahih bo'lganda ham Ka'bani ta'mir qilishlikka ehtiyojli bo'ldi. Quraysh qabilasi Dorun Nadvada jamlanishib Ka'bani ta'mir qilishga ittifoq qilishdi. Qanday qilib boshlashga hayron bo'lishdi. Chunki Ka'bani qurishlik uchun tosh kerak va uzun yog'och kerak. Undan tashqari Makkaliklar tosh bilan qanday qilib bino qilishlikni bilishmas edi. Makkaliklarning uylari loydan bo'lar edi. Tosh qurishni bilishmaydi, toshdan uy qurishdi. Uzun yog'och ham yo'q. Shu vaqtda ularga Jiddani sohilida dengiz buzilgan kemani chiqarib tashlaganligini xabari keldi. Bu yengillik. Shu uzun yog'ochlar bo'ladi kemani borib olib kelishdi. Ya'ni ozgina vaqt o'tganidan keyin Makkani qul bozorida Misrlik bir qibtiy qul sotilayotganligini xabari eshitildi. Ya'ni bu qul toshdan bino qurishni bilardi. Yengillik. Endi qurilishlikka hamma sharoit tayyor. Endi qanday qilib boshlash kerak? Ka'batullohni qurishlik uchun avval uni devorlarini yiqitib buzish kerak. Ka'batullohni buzishlikni fikr qilgan Abrohani qanday qilib Alloh xor qilganligini ko'rgan avlod hali tirik. Endi kim birinchi o'g'li ishini yiqitadi? Hammasi buzishga ittifoq qildi, kelishdi, endi qarab turishibdi. Sen boshla, men boshla, sen boshla, men boshla. Chunki ayting mana, buzaman deb kelgan Abrohani Alloh taolo xor qilgan edi. Shunda hammalari cho'chib xavotirda turganida Valid ibn Mughira, Xolid ibn Validning otasi shunday chiqdi-da, bitta toshini tushirdi. Tong otdi, qarasa Valid o'g'illari bilan Ka'bani toshdan yiqitayotganligini ko'rishdi. Hech narsa bo'lmaganligidan Quraysh hammasi har tomondan kelib bitta-bittadan toshlarni tushirishyapti. Parvardigoro, yaxshi niyatda buzyapmiz. Parvardigoro, yaxshi niyatda buzyapmiz deb qo'rqib, xavotir bilan buzishdi. Ka'bani yiqitishdi, yer bilan tep-tekis qilishdi. Hamda poydevorini, asosini chuqurroq olishlik maqsadida ozgina kavlashganlarida yashil rangda tuyani o'rkachiga o'xshagan bir-biriga suyab terilgan toshlarga yo'liqishdi. Yani hayron bo'lishdi, chunki bunaqa toshlar bu Makkada yo'q edi. Ana shu toshlardan bittasini ko'chiraman deb Qurayshlik bir kishi qo'lida temiri bilan tosh tagiga tiqib turib, shuni ko'targanida tosh o'rnidan jildi, ostidan nohata bir yorug'lik, nur chiqdi. Temirni ushlagan odam ko'r bo'lib qolishga yaqin bo'ldi. Qo'rqanidan temirni tashlab yuborganida tosh joyiga tushdi, nur yopildi. Yer yuzidagi nurning masdari Ka'batulloh bo'ladi. Shuni ustiga qurishga ittifoq qilishdi. Endi Ka'bani qurishlikka mablag' kerak. Pul kerak. Quraysh ittifoq qilib to'planib gapirgan gap shu bo'ldiki, kelgan qarori
bu Ka'ba yer yuzidagi eng muqaddas, pokiza uy. Bu faqat pokiza pul bilan qurilishligi kerak. Harom pullarni ham tayinlashdi. Harom pullarning qatoriga birinchisi zino bilan topilgan pul kiritildi. Ya'ni quldorlik tuzumi, cho'rilarni sotib zino orqali pul topadigan odamlar ham bor edi. Ya'ni haromligini o'zlari ham bilyapti buni. Zino bilan topilgan mahri bag'ay kirgizilmaydi. Ikkinchisi, odamlarga zulm bilan pul topadigan odam, odamlarga haqqini bermasdan ularga zulm qilishlik hisobiga pul topadigan odamni ham harom pul, buni ham aralashtirmaymiz. Buni ham zulmligini bilish, buni ham haromligini bilishadi. Oxirgisi ribo bilan shug'ullanadigan odamning pulini ham kirgizmaymiz deydi. Ya'ni ribo bilan shug'ullanmaydigani kamida. Yana qaytarib o'tamiz, hali islom ularga riboni haromligini aytmasdan turib o'zlari ham bilardi harom, lekin qilishaveradi. Bir qancha harom sanalgan pullarni hisoblashib turib, chiqarib olib, haloldan yig'ishganda pul noqis bo'lib qoldi. Agar ana shu pul bilan qursa, bino chala bo'lib qoladi. Ularning oldida ixtiyor turdi. Yo harom pul aralashtirib Ka'bani to'liq quramiz, yo chola bo'lsa ham halol pul bilan quramiz. Mana hozir siz bilan biz ko'rib turgan Ka'batulloh shu ko'rinishi Ibrohim alayhisalom qurgan ko'rinish emas. Ka'batullohning yonboshida qavs shaklida Hijri Ismoil turadi. Mana hajga borganlarim, u hammamiz ko'rganmiz televizorlarda ham. Ana shu Hijri Ismoil degan joy ham Ka'batullohning ichi edi. Pulni ozligidan pul ana shu Hijri Ismoilgacha yetdi. Uni u yog'i Ka'baning ichiga kirgizish olmadi. Cholaligicha qolib ketdi. Quraysh bilalashib ana shu bizda aytganda noqis ko'rinishida Hijri Ismoilni tashqariga chiqarib qo'ygan holda Ka'bani qurishdi. Hajarul Aswadni o'rniga qo'yishga kelganda, endi ittifoqqa kelib turgan bir aka-uka bo'lib Ka'bani qurayotgan Quraysh endi talashib qolishdi. Chunki Hajarul Aswadni o'rniga qo'yishlik bu takrorlanmaydigan bir sharaf edi. To'g'ri, haj har yili bo'ladi. Hojilarni sug'orish, ularni oziq-ovqat bilan ta'minlash har yili bo'ladigan ish. Lekin hajarni qo'yishlik bir marta bo'ladi. Ibrohim alayhisalom qanday qo'ygan bo'lsa, qancha ming yil o'tgan bo'lsa, shunchadan beri turadi tosh. Birinchi marta qimillatilmayapti o'rnidan. Endi kim qo'yadi bu toshni? Hajar Aswadning tarixi haqida gapiradigan bo'lsak, rivoyatlarda mana asli oppoq bo'lgan, odamlarni gunohlari uni qoraytirib tashlagan. Hajar Aswadga bo'lgan bizning e'tiqodimiz shuki, bizga foyda ham yoki ziyon ham keltirmaydigan bir tosh. Faqatgina payg'ambarimiz uni o'pganligi uchun o'pamiz. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan paytlarida Ka'bani tavof qilib borar ekan, baland ovoz bilan odamlarga eshittirib turib, "Ey qora tosh" derdi. "Men sen hech qanday foyda ham, ziyon ham keltirmaydigan tosh ekanligingni bilaman. Agar Rasululloh seni o'pganini ko'rmaganimda, men o'pmas edim." Ya'ni biz e'tiqodimizda bu mana shunday oddiy bir tosh. Payg'ambarimiz o'pganiga shuni o'pamiz. Mana hajga borsa ko'rib qolamiz. Ba'zilar do'ppisinimidi, ro'molinimidi toshga qarab ish qilayotganligini ko'rib qolamiz Ka'bani devorlariga. U bir tosh. Alloh taolo ulug' deganiga shu ulug' deymiz. Hajarul Aswadni payg'ambarimiz o'pgani uchun o'pamiz. U Hajarul Aswadni o'pishlik sunnat. Agar odamlarga ozor, aziyat bilan bo'ladigan bo'lsa, shu ishni qilmaslik kerak. Lekin bizdan borganlar musobaqa o'ynaydi. Men 2 marta kirdim bugun deydi. Men 3 marta har kuni kirdim men deydi. Ana shu kirishligi bilan boshqalarga ozor berayotganligini bilmaydi. Hajarul Aswadning tarixi ancha uzun. Aytadiganimiz bir paytlar keldi islom tariximizda qaromita degan bir firqa chiqdi. Zalolatga botgan, dindan adashgan firqalar, bular kuch-quvvatga to'lib Hijozni egallashdi hamda odamlar ular tomonga haj qilgani borsin deb o'zlari bir Ka'ba qurib, qora toshni ko'chirib olib borib o'shaga joylab qo'yishdi. To islom ummati, haqdagi islom ummati yana kuch-quvvatga kirib, Hajar degan mintaqa Bahraynni ikkinchi marta fath qilib, qora toshni olib kelib qo'ygunicha 20 yil yoki 60 yil ana shu joyda turdi. Lekin bu vaqtgacha sindirib olib ketishgan edi, mayda bo'laklari qolgan edi. Mana suratlarga yaxshi qarasak yoki hajga borgan birodarlarimiz yaxshilab sinchikilab qaragan bo'lsa, Hajarul Aswadning ichida bir qancha qora donalari ajrab turadi.
U to'laligicha biz ko'rayotgan narsa Hajarul Asvad emas. Ichidagi shu mayda bo'laklari Hajarul Asvad. Atrofidagilar aqiq toshlari. Hajarul Aswadni billa qilib qo'yishlik uchun bir rastvor qatorida ichiga tiqib qo'yilgan. Mana aytdik, Hajarul Aswadni joyiga qo'yishlik bu takrorlanmaydigan sharaf. Makkadagi katta urug'lardan Banu Abduddor Ka'bani ishini yurgizishar edi. Uni kaliti, uni parvarish qilish, uni bir tarbiyasini qilishlik Banu Abduddorning ishi edi. Ular aytishdiki, Ka'bani ishini biz yurgizamiz, uni bizdan boshqa hech kim qo'ymaydi o'rniga. Qora toshni bizdan boshqa hech kim qo'ymaydi. Allohning nomiga qasam etishdi. Bir jom qonni olib kelishdi. Banu Abduddor urug'ini erkaklari hammasi qo'llarini qonga botirib, shunday qo'llarini yuqoriga ko'tarib, faqat qon orqali qo'yasizlar. Ya'ni qo'ymoqchi bo'lsalar, bizni qirib yorasizlar, inek qo'yasizlar. O'lib ketsak ham javob bermaymiz. Buni ko'rib turgan Banu Mahsum qabilasi ham, "Yi" dedi. "Bor sen ham qon olib kel." Ulardan bir jom qonni olib kelishdi. Banu Mahsum erkaklari ham qo'lini tiqib qo'llarini ko'tarishdi. Faqat qon bilan. Ya'ni biz ham chekinmaymiz. Ya'ni ko'rib qo'ying, nima uchun bular bir-birini qirib olishga tayyor. Odamlar dinor, dirham, yer, mansab yoki xotin uchun urushsa, bular sharaf bor joyda jonlarini fido qilib olishdan qaytmagan. Buni ko'rgan Banu Adi ibn Ka'b urug'i, Umar ibn Xattobning urug'i, ular ham bir jon qon olib keldi, ular ham erkaklari qo'lini qonga tiqdi hamda ko'tarishi faqat qon bilan deydi. Bu fitna 5 kun davom etdi. 5 kungacha bitta odam orqaga chekinib, "Bo'pti, sen qilaver" demadi. Bu arablarning tabiatini ko'rib qo'yaylikki, yana qaytib aytyapmiz. Bir narsani to'g'ri desa, o'ldirib olsa ham qaytmagan. Bir narsani noto'g'ri dedimi, o'ldirib olsa ham bu narsani taslim bo'lmagan. O'jar xalq bo'lgan, sodda xalq bo'lgan. Xo'p deb qo'y, ertaga bilganimizni qilamiz degan narsa bo'lmagan. Yo'q dedimi, ochiq yo'q degan, ha dedimi, ochiq ha degan. Umar ibn Xattobning islomi ham shunday bo'lgan. Dushmanligida eng ashaddiy dushman edi. Endi islomni qabul qilgan soatidan boshlab ashaddiy bir do'st yordamchilariga aylandi. 5 kun turishdi talashib. Bitta qavm bo'pti narigilar qilib bir-birini qirib olishga tayyor. Kecha aka-uka bo'lib Ka'bani buzganlar bor. Shu paytda Qurayshning ichidagi eng yosh kattasi rivoyatlarda 120 yoshli deyiladi. Abu Bay ibn Mughira aytdiki, "Ey qavm, nima ustida tolashyapsiz? Bittalar xo'p demasanglar, bir-birlarni qirib tashlasanglar, Makka kimga qoladi? Qurayshning quvvati qoladimi? Kelinglar, bir yechimga kelishaylik." Kelishdi. O'rtalarida bitta odam hakam bo'ladigan bo'ldi. Shu hakamni aytganini qilamiz. Allohni o'rtaga qo'yib qasam etishdi. Endi buni ham bajarishadi. Chunki va'da berdi bular. Kimni hakam qilamiz? Shu paytda Abu Umayya aytdiki, Banu Shayba eshigidan kim birinchi kelib kirsa, shuni hakam qilamiz dedi. Endi hammani ko'zi Banu Shayba eshigida. Shu paytda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam kirib keldilar. Butun qabila ko'rib turib, "As-sodiqul amin, as-sodiqul amin, rozina, rozina", rozimiz deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hech qachon yolg'on gapirmaganlar. As-sodiq bitta laqablari. Va hech qachon xiyonat qilmagandilar. Al-amin, ishonchli, rostgo'y va ishonchli. Mana shu holat Qurayshni payg'ambarimizni qanday ekanligiga berayotgan bahosi. 35 yoshlik Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam keldilar. U kishiga sollallohu alayhi vasallam qavm boyagi qaziyasini aytishdi. Mana endi Muhammad alayhisalomni qanday bir hikmat bilan qozilik qilganligiga guvoh bo'laylik. Aytamiz, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayoti bizga boshidan oxirigacha ibrat. O'rtada Qurayshning birligi yoki Qurayshning qirilib ketishligi turibdi. Bitta to'g'ri hukm bilan, hikmatli yechim bilan bu mushkula hal qilinadi, birligi qoladi yoki bir-birini qirib tashlaydi. 35 ga kirganlar shu edi. Agar shunga o'xshagan bizga yechimni qabul qilish mas'uliyati yelkamizga tashab qo'ysa, nima derdik? Qo'yinglar, qo'yinglar, bu kattalar turibdi-yu. Chunki mas'uliyatli ish. Nabiy sollallohu alayhi vasallam hikmat egasi bo'lganlar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ularni mana shunday so'zlarni eshitganlaridan keyin ridolarni yechib yerga qo'ydilar. Hajarul Aswadni qo'llari bilan olib qo'yib, har bitta urug' boshidan kelinglar bittadan dedi.
Bittadan qabila urug' boshliqlari kelishdi, to'nni chekkasidan ushladi, ko'taringlar dedilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Ko'tarishdi, Hajarul Asvad qo'yiladigan joygacha urug' boshlari olib kelgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak qo'llar bilan shunday olib Ka'bani ichiga joylashtirib qo'ydi Hajarul Asvad. Shu bilan hamma rozi bo'ldi. Chunki bu toshni qo'yishlik sharafiga butun urug', butun qabila, butun Quraysh qatnashdi. Shu hikmatli ishi bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Quraysh o'rtasidagi qirg'in-barot urushni oldin olgandilar. Bu Nabiy sollallohu alayhi vasallamning 35 yoshida bo'lgan edi. Endi Ka'batullohni shakliga kelsak. Quraysh Ka'bani ta'mir qilganlarida Ibrohim alayhisalom qurgan qavoidlardan qisqartirib qurib qo'yishdi. Ka'ba chola qurilib qoldi. Halol mablag'da ozligidan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratning 8-yilida Makka ni fath qildilar. 13 yil sahobalarga dushmanlik qilgan, ularni azoblab o'ldirgan Qurayshning ustidan payg'ambarimiz g'olib bo'lib keldilar. Ularni hammalarini yig'ib turib Qurayshni men endi sizlarni nima qilaman bilasizlarmi dedi. Haqli intiqom egasi. Qasos olsa haqqi bor. Quraysh o'zini o'tkazgan zulmini juda yaxshi biladi. Shunda Axun Karim, Ibnu Axil Karim, Karim birodarimizni Karim farzandisiz deganlar deyishganida Nabiy sollallohu alayhi vasallam fantumut tuloqa ozodsizlar dedilar. Shu bilan Qurayshni qalbini ulfat qildilar o'ziga. Qo'liga kuch kirganida. So'ngra chola qurilgan Ka'batullohga qarab turib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ey Oyisha, qavming johiliyatdan yangi chiqqan bo'lmaganlarida Baytullohni buzishlarini buyurgan bo'lar edi. Keyin undan chiqarib yuborganlari qismini ham qo'shib qayta qurgan va sharq tomondan ham bir eshik, g'arb tomondan ham bir eshik qilib, ularni Ibrohim alayhisalomning poydevorigacha pastlatib qo'ygan bo'lar edim" dedilar. Agar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, agar qavmingiz Quraysh kecha yaqinda islomga kirdi, johillikdan endi chiqdi. Agar meni to'g'ri tushunishganida, fitnaga sabab bo'lmaganida Ka'bani buzib turib, bobom Ibrohim qurgan bo'lar edim. Lekin qavmingiz noto'g'ri tushunganligini rioya qilganligim uchun cho'laligicha qoldirib qo'yapman deyaptilar. Aytinglarchi, agar shunday qilsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday qilsalar, kim malomat qila olardi? Axir u zot Allohdan vahiy olib turgan payg'ambar bo'lib turib, la yantuqanil hawa in huwa illa wahyu yuha bo'lgan, havodan gapirmaydigan, har bitta gapi vahiy bo'lgan payg'ambarimizga kim malomat qila olardi? Hech kim malomat qila olmaydigan holat bo'lsa ham payg'ambarimiz qavmini rioya qilyapti. Musulmonlarning qiblasi bo'lgan Ka'ba chola qolib ketsa ham mayli, faqat fitna bo'lmasin. Fitna bo'lmasin, musulmonlar bir tursin, g'alva chiqmasin deyaptilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Hozirgi kunda kuzataylik-da. Bitta nafl ibodatni ushlab olib turib, oilasida janjal qilayotgan ukalarimiz bor. Masjid ichida fitnaga sabab bo'ladigan oqsoqollarimiz, yoshlarimiz, kattalarimiz bor. U nafl ibodatni qilmasa gunohkor bo'lmaydi inson. Lekin shu nafl ibodatni qilaman deb qavmning o'rtasidagi birlikka putur yetkazayotgan, musulmonlarning birligiga fitna solayotgan kishi gunohkor bo'ladi. Ibrat olaylik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdek zot qavmning rioyasini qilyaptilar. Chunki yangi kelgan islomga mana shu bo'yicha qolib tursin deyaptilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Tushunarlimi? Yoshlar ko'proq. Ikkita hadisni o'qib olamiz, sharhini o'qimaganmiz, ustozlardan so'ramaymiz, manaqa hadis bor, bu munofiq. Manaqa hadisi bor, bu fosiq. Birodar, ana shu hadisni sharhini o'qing. Yo'q. O'qimaydi. O'qishlik mehnatda. Yaxshi eshitib olganini gapiradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdek zot qavmni islomga yangi kirganligini, ularda ilmsizligini rioya qilyaptilar. Shuning uchun ota-onamiz tushunmayotgan bo'lsa, ba'zi bir sunnat amallarni qirqishmaslik kerak ular bilan. Biz o'zimiz qanaqa edik 5 yil, 6 yil yoki 10 yil burun? Bizga ham sabr qilishdi, shunchalik bo'lib qoldik. Endi biz ham jinday sabr qilaylik orqadagilarga. Ba'zi nafl bo'lgan ibodatlarda turib, oilalar buzilib ketayotganligini eshitamiz. Ota-onasi norozi bo'lsa ham chiqib ketayotganligini eshitamiz. Qiyomatda gaplashamiz siz bilan deyapti. Meni bu yo'ldan qaytarganingiz uchun deydi. Farz bilan harom bo'lgan ishda bu birov bilan kelishilmaydi. Aroq harommi? Harom, tamom. Namoz farzmi? Farz, tamom. Bu kelishilmaydi. Nafl ibodatlarda ozgina odamlarda rioya qilish kerak ekan. Ka'batullohni birinchi bo'lib Ibrohim alayhisalom qurgan. Ba'zi rivoyatlarda, zaif rivoyatlarda ta'kidlab aytamiz shuni.
Ibrohim alayhisalomdan avval ham Ka'ba bor bo'lgan. Uni odam yoki Shis alayhimussalomlar barpo qilishgan deyshadi. Vallohu a'lam. Lekin bizga yetib kelgan sahih ma'lumot birinchisi Ibrohim alayhisalom qilgan. Ikkinchisi mana aytdik, Quraysh payg'ambar sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lmasdan turib ta'mir qilgan hozirgi holati. Uchinchi bor yana bino qilingan. Ka'batulloh podshoh Yazid ibn Muaviya davrida uning lashkarlari tomonidan qattiq shikast yegan edi. Ya'ni Hijratning 36-yilida Abdulloh ibn Zubayrni Makka ga qamal qilib, manjaniqlar bilan Makkani toshbo'ron qilishgan edi. Shunda Ka'batullohga ham toshlar tegib, devorlarini yangilashlikka hojat tug'ilgan. Shundan keyin Abdulloh ibn Zubayr odamlarni hajga kelishlarini kutib, ular to'planganlaridan keyin maslahat so'radi. Ey insonlar, menga maslahat beringlar. Ka'bani butunlay buzib tashab turib, boshqatdan quraymi yoki shikastlangan joyini ta'mir qilaymi? Shunda Ibn Abbos roziyallohu anhu aytdilarki, fikrimcha vayron bo'lgan joylarni tuzatganingiz va insonlarni islomga kirishlariga guvoh bo'lgan Ka'bani toshlarini jildirmasdan o'rnida qo'yganingiz yaxshi bo'lsa kerak dedi. Ibn Zubayr aytdilarki, agar bittalarni uylariga o't ketib, uylarga talofat yetsa, to'liq uyni ta'mir qilmagunicha ko'ni o'rniga tushmaydimi? Nimaga endi Robbimiz uyini cholaligicha qoldiramiz dedi. So'ngra aytdiki, men Alloh taolaga istixora qilib 3 kun namoz o'qiyman, keyin bir ish qilaman dedi. 3 kun istixora qildi, so'ngra 4-kun chiqib Ka'batullohni yer bilan tep-tekis qilib buzdi. Yerga tekislaganidan keyin atrofiga ustunlarni o'rnatib turib, parda bilan to'sdi. Hamda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 35 yoshida hijr bo'lib qolgan, Ka'baga kirmay qolgan maydonini ham qo'shib Ibrohim alayhisalom qurgan shaklga keltirib, g'arbdan va sharqdan bittadan eshik ochib qo'ydi. Xuddi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek. Chunki Ibn Zubayrda bu o'rindagi mavqifi payg'ambarimiz o'sha davrda Makkalilarni islomga yangi kirganligi uchun shunaqa qilgan edilar. Endi hozir odamlar tushunishib qoldi degan mavqif edi. Demak, Ibrohim alayhisalom qurgan shaklga keldi. Bu 3-bino bo'lishi. 4-marta bino bo'linishi, mana 4 martasini aytyapmiz. Abdulloh ibn Zubayr vafot qilganidan keyin Imom Muslim rivoyat qiladilar. Ibn Zubayr o'ldirilgach, Hajjoj bu xabarni Abdul Malik ibn Marvonga yetkazdi. Hamda Zubayr tomonidan Baytulloh binosiga o'zgartirishlar kiritilganini ham bildirib o'tadi. Bunda Abdul Malik ibn Marvon javob xatini yozib aytar ekanki, biz Ibn Zubayrni ahmoqona ishlaridan bezormiz. Baytullohni avvalgi holiga keltirgin. O'sha Abdulloh ibn Zubayr qo'shgan 6 zironi chiqarib tashla. Yangi ochgan eshigini o'rnini bekitib tashlagin. Hajjoj buyruqni bajardi. Ka'ba siz bilan biz ko'rib turgan hozirgi shakliga qaytib keldi. Keyinroq Harun Rashid davrida u kishi Ka'bani buzib, Zubayr qurgandek qaytarmoqchi bo'ldi. Chunki payg'ambarimiz, yana qaytarib aytamiz, Quraysh yangi islomga kirganligi uchun chola qoldirgandilar. Endi hozir qilsak bo'laveradi deb Harun Rashid yana buzmoqchi bo'lganida Malik ibn Anas rahimahulloh aytadi, Xudo haqqi, ey Amiral Mu'minin, o'zingizdan keyingi podshohlarga Ka'batullohni o'yinchoq qilib bermang. Chunki har bitta kelgan podshoh ko'niga qarab turib, xohishiga qarab turib Ka'bani xohlaganda qilib buzib o'ynavermasin dedi. Shu bilan Harun Rashid u zotning so'zini oldi. Ka'ba siz bilan biz hozir ko'rib turgan holatiga kelib to'xtadi. Shunday qilib Ka'ba 4 bor isloh qilinganligi ixtilofsiz aniq. Vallohu a'lam. Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.